Assalomu alaykum do'stlar. Kanalimizga xush kelibsiz. Agar sizning hayotingiz zerikarli va har kuningiz bir xil o'tadigandek va hayotingizda biror bir qiziq voqea sodir bo'lmaydi deb ziq bo'lishingiz aslo shart emas. Chunki bugungi dasturimizda men sizlarga dunyoda sodir bo'lgan bir necha qiziqarli voqealarni namoyish etaman. Marhamat, tomosha qiling. To'yda sodir bo'lgan kutilmagan holat. Mushuk uxlayotgan paytida uning oldiga mikrofon qo'yishgan va nihoyatda uxlab yotgan mushukning ovozini birgalikda eshitamiz. Ushbu videoga o'zingiz baho bering. Ehtimol kimgadir daraxtni kesish uchun ko'p aql kerak emasdek tuyulishi mumkin va xohlagan odam daraxtni kesishga qodir. Bu to'g'ri, lekin har kim ham daraxt qayerga tushishligini hisobga olmaydi. Xuddi mana bu erkakdek. Ko'pchilik golfni juda zerikarli o'yin deb bilishadi va haqiqatan ham o'yinchidan yuqori tezlikni talab qilmaydi. Ammo ba'zi bir shunday sportchilar borki, ularni o'ynashini ko'rib, odamni havas keladi. Ushbu ishchi Tomning to'satdan qullab tushishini kutmagan edi, lekin uning baxti balandlik qildi. Ushbu erkak telefonlarning zaryadlashining juda o'ziga xos usulini o'ylab topgan. U velosipediga ulangan va ular haydash paytida zaryad olishadi. Ushbu qiz to'satdan telefonini suvga yiqitadi, lekin qiz ziq bo'lishga ulgurmaydi, chunki yaqin atrofda suzib yurgan delfin uning telefonini darhol suvdan chiqarib beradi. Flyboard nima ekanligini bilasizmi? Bu nisbatan yangi sport turi bo'lib, unda sportchilar suv oqimining reaktiv kuchi tufayli havoga ko'tariladigan maxsus doskada turli xil tryuklarni bajarishadi. Ushbu videoda ko'rib turganimiz flyboard bo'yicha jahon chempioni Gemma Watson tomonidan bajarilgan ajoyib tryuklar. Siz ham shuningdek ajoyib tryuklarni bajarganmisiz? Yo'inki bajarishini xohlaysizmi? Albatta kommentariyada yozib qoldiring. Butun dunyoda odamlar allaqachon niqob taqishdan charchagan, ammo Janubiy Koreyaning poytaxtida ular odamlarga bunaqadar muhimligini juda ajoyib nusxada eslatishga qaror qilishdi. Dronlar yordamida ular yorug'lik shousini namoyish etishdi. Unda masofani saqlash, qo'llarni yuvish va albatta niqob taqish qanchalik muhimligini eslatdilar. Ehtimol, siz hayotingizda bir necha marotaba sovun pufakchalarini shishirgansiz, lekin ularning muzlashini deyarli ko'rmagansiz. Yo'inki siz ham shunday qilib ko'rganmisiz? Albatta kommentariyada yozib qoldiring. Ushbu yuk mashinasi temir yo'l bo'ylab o'tayotganda to'satdan poyezd kelib uning o'rtasidan o'tib ketadi va mashinani faqat bitta kabinasi qoladi. Lekin bir necha soniyadan keyin haydovchi ichkaridan hech narsa bo'lmagandek tashqariga chiqadi. Endi esa bu videoga diqqat bilan qarang. Ushbu vertolyot qanday qilib uchayotganini kim biladi? Bilganlar albatta kommentariyada o'z fikringizni yozib qoldiring. Chunki bilmaganlar uchun bu juda qiziq. Vankuverda agar yo'llar juda ko'p qor bilan qoplangan bo'lsa, bu masala maxsus pluk o'rnatilgan qor tozalagich mashinalar yordamida juda tez hal qilinadi. Ko'rib turganimizdek. Ushbu ajoyib mashina
Tokyo avtosalonida namoyish etildi. Ushbu Mercedes butunlay Swarovski toshlari bilan qoplangan. Siz shu mashinaga minishni xohlardingizmi? Albatta kommentariyada yozib qoldiring. Fransuz dizayner eng oddiy odamni haqiqiy qahramonga aylantira oladigan ushbu kostyumni ixtiro qildi. Yaponiyaning Yuna daryosida 100 minglab baliqlar to'planadi. Ushbu hududdagi suvning optimal harorati tufayli ko'plab baliqlar tug'iladi va ularning barchasi o'sib ulg'ayganidan keyin baliqlarning ulkan konsentratsiyasini kuzatish mumkin. Bunday ajoyib transportda siz faqat Burning Man festivalida sayr qilishingiz mumkin. Bu barcha zamonlarning eng ajablantiradigan festivalidir. Ushbu ajoyib transportga qarab, uning nima ekanligini darhol anglash qiyin. Aslida bu elektro velosiped, u suv o'tkazmaydigan chixol bilan qoplangan va hatto ventilyatsiya qilingan bagajnigi ham bor. Ushbu ajoyib transport shved ishbilarmon tomonidan ixtiro qilingan. Portugaliyada vertolyot uchuvchisi basseyndan suv olib ketayotgan ushbu video to'satdan tasvirga olingan. Bunday katta chelakda 100 litrdan ortiqroq suyuqlik saqlanadi. Ushbu binoning egasi bu bolaga nima yomonlik qilgani ma'lum emas. Lekin uni raftoridan ko'rinib turibdiki, bu yigit juda xafa bo'lganga o'xshaydi. Yo'ldan o'tadigan ushbu erkak uni to'xtatmoqchi bo'ldi, lekin u baribir quloq solmadi. Ammo har qanday qonunbuzarchilik jazosiz qolmaydi. Ushbu yigit jinoyat joyidan qochmoqchi bo'ldi, lekin uni deyarli mashina bosib ketishiga oz qoldi. Ko'rinishidan, qilgan ishidan juda pushaymonga o'xshaydi. Ushbu video roligimiz sizga yoqdi degan umiddamiz. Videoga like bosing, kanalimizga obuna bo'ling va bizni kuzatishda davom eting. Xayr, salomat bo'ling.